Assalomu alaykum aka opa singillarimiz, xudo xolasa sizlarga yana yer ko'rsatib davom etamiz. Mana shu yerda o'tgan safar chiqarganimda pondning hammasini sotamiz dedik. Endi hozir kelishgan holda xohlang 4, xohlang 6, xohlang 5 sotib oling. O'sha 14 sotik. Qarang. Tashlab qarang. Mana shu daraxtdan bu tomonni yo'lga tashaldi 4 metr. Xohlang mana shu tomonni oling, xohlang o'rtani oling, xohlang oxirini oling. Qarang. Bu tomon 4.8, o'rta 4.8, oxiri 4.35, 4.5 sotik bo'lyapti. Mana bu koridor bo'lsa, mana shu yerdan bo'lib olishingiz mumkin. Akalar, ukalar, opa singillar, to'ringlar, yo'qsa kelib olinglar. Bu duvaldan mana shu xurmagacha 4 metr tashaldi. Mana shu yerdan mana xohlang bu tomon, xohlang o'rta, xohlang nari chekka, xohlang mo chekka mana qarang. Robot maytdan bo'ladi, shatdan bo'ladi, to'g'ridan bo'ladi robot. Tushunlaringmi? Bu tomon 4.5 sotik bo'ladi, bu tomon 4.8 dan bo'ladi. Oldini olgan odam narx qimmatroq bo'ladi, oxirini olgan odam narx arzonroq bo'ladi. Qiziqqani kelib olishlaring mumkin. Farg'ona shahar Oq Ariq mahallasida 14 sotiklik yer sotilyapti. Aytib o'taman, betondan xurmagacha yo'l tashaldi 4 metr. Bu hisob kirilmaydi. Shatdan ag'i hisob kitob qilinadi. Yo'qsa kelib olinglar. Xohlang 14 sotikda hammasini oling. Xohlang bo'lib oling. Sveti bor, suvi bor, gazi bor. Kanalizatsiya yo uydingizdan ko'rasiz, yo pulingiz bo'lsa, olib chiqasiz, katta yo'l bo'yicha kanalizatsiya bor. Olib mazza qilib yashashga nima deysiz? Yer qani. Tayyor bog' mana.